Assalomu alaykum barcha-barchaga aziz yurtdoshlar. Mana yana bugun 24-yanvar 2023-yil. Yana bitta avtomashinamizni mana o'z egalariga topshirmoqdamiz. Avtomashinamizni egasi Xorazm viloyati Gurlan tumanidan Yo'ldoshev Erkin O'rozboyevich 1962-yil 2-oy 3-sinfda tug'ilgan ekanlar. Erkin akamiz bo'ladilar. Zo'rg'a videoga iltimos qilib videoga tushishlariga rozi qildik. Farzandlari mana yerda o'g'lingiz bo'ladi, ha, Erkin aka. O'g'illari yonimizda turibdi. Men bu videoni olish maqsadimizni men tushuntirgandim. Ko'chalarda hozir odamlarni sarson qilib yurgan firmalar va qanaqadir leasing kompaniyalar va o'rtada dallollik qilib yurgan ko'pchiligi odamlarni qo'lidan pulini olib, ertaga bo'ladi, abetda bo'ladi, egasi to'yda edi degan so'zlar bilan aldab yurganliklari sababli men shu videoni chiqarishga majbur bo'lib turibmiz. Har bitta videomizda nimaga aniq va ishonchli joy manzil borligini bildirish maqsadida insonlarimiz, yurtdoshlarimizga. Xo'p, aka sizning ism familiyangiz nima? Jamshidbek Yo'ldoshev. Yo'ldoshev Jamshidbek, to'g'rimi? Jamshidbek aka, endi amakim o'g'lim, men gapirishga uncha yo'qman. O'g'lim gapira qolsin dedilar, to'g'rimi aka? Erkin akamni agar so'zlari bo'lsa dilda bir og'iz so'zlarini aytadilar. Hozir mana o'g'illarning fikrini bildiramiz, fikrini bilamiz. Aka, bu joyni qayerdan ko'rib keldilaringiz va qancha vaqt ichida ishlaringiz bitdi? Bizlardan va bank xodimlaridan rozimisizlar? Grafiklar bilan tanishib chiqdingizmi? Ketayotgan rasxodlaringiz qayerga ketayotgani aytildimi? Ko'pchiliklar aytmaydi. Oladigan odam qo'rqadi deb turib, u bechora odam nech pulga olayotganini ham bilmaydi. Oldindan bosh to'lovi aniq nech pul to'layotganini ham bildirmaydilar. Olib keladilar, ko'chadan ushlaydilar. Hech narsa gapirma dedi, bankdagilar bo'lmasam senga bermaydi dedi, qo'rqitib olib kelib o'tirgizib qo'yadilar. To'g'risida akajon. Bu joydachi bank yonimizda bizlar bolalarimiz va bizlar grafik chiqarib berganimizni bemalol kelib bank xodimlaridan so'rashga haqlari bor. Har bir insonda. To'g'rimi aka? Shu chiqarib bergan grafiklari haqiqatmi? Ichida hech qanday o'g'irlik yo'qmi? Ichida lishni pul qullar qo'yilmaganmi degan savol javoblarni bemalol berishga haqlari bor yurtdoshlarimizda. To'g'risida otajon, boshqa joylarda bunday sharoitlar yo'qligi uchun yurtdoshlarimiz ko'p joylarda aldanib yurishibdi. Bosh to'lovi 6000 dedi, oyiga dedi 4 milliondan tushadi dedi. Aslida undaqa bo'lmaydi. Bosh to'lovi 5000 yo 5.5 ming, oyiga 3 million 800 dan tushish kerak bo'ladi. Oldindan foydani ko'proq olish maqsadida ana shunday og'zaki so'zlar bilan odamlarga mashin sotib yurganlar juda ko'p aka. To'g'risida bu erkin fikr, bizni hech kimdan hech qayerdan qo'rqaydigan joyimiz yo'q. Bemalol ayta olamiz. Avtomashinani mana sotyapmiz. Mana erkin akamlarga mana nech pulga tushayotganlargacha biladilar. Do'stim, ukajonim, shuncha joydan kelibsiz, qayerdan ko'rib keldingiz va siz rozimisiz? Qancha vaqtgacha ishlaringiz bitdi? Shular haqida bir yurtdoshlarimizga gapirib bersangiz. Keyin amakimni so'zlarini olamiz. Assalomu alaykum. Yo'q, internetdan ko'rdik, YouTube'da yana Masharipov kim edi? Javlonbek Masharipov. Javlonbek kanalida ko'rdim birinchi, keyin YouTube'da qidirib qiziqib ko'rdim, keyin otam aytdi. Keyin keldik, yo'q, necha to'g'ri bizga ishonib keldilaringizmi yoki bo'lmasam haqiqat bo'lish kerak. Boshqa joylarda ham bir aylanib ko'rib, bozorlarda ham yo'q ko'rib. Kecha tushdim samolyotdan. Samolyotdan. Rossiyadan. Otam tug'ilgan kuni podarka qilay deb. Haqiqatdan 2-oy 3-chisloda fevralda 3-da amakimda tug'ilgan kuni ekan. Hozir mana pasportlarini ko'rsatamiz. Hamma narsa haqqoniy bo'lishi uchun, ishonch bo'lishi uchun reklamalarda 95-99% reklamalar yolg'on. Borgan joylaringizga borasiz, reklama boshqa, tartib boshqa, gaplashishlari boshqa, hamma narsa boshqa bo'ladi-da aka. Shunday holatlar bo'lmasligi uchun mana fikringizni eshityapmiz. Qancha vaqt ichida ishingiz bitdi? Shular haqida bir gapirib bering aka. Zo'r, xodimlari o'zlari qildi. Biz ertalab keldik, dokumentlarni berdik. O'zlari bitqazib mana bir kunning ichida ertalab keldik, ketyapmiz uje. Bizga ishonib kelganmidilar yo bozorlar bir joylar aylandilaringiz aka? Yo, men uje 1-2 marta telefon ham qilganman bu yoqqa. Bergan? Ha, Rossiyadan. Call centerga. Ha. Aha. Keyin gaplashib, hammasini bilib, to'g'ri shu yoqqa keldim. Primo keldingiz, hech qayerga borganingiz yo'q. Kecha 10 da keldim, kechki 10 da keldim, ertalab 9 ga bu yoqqa keldim. Rahmat aka. Mani
şu joyga, şu manzilga kelib turgan do'stlarimizni 80% men ochiqcha ayta olaman, hech qayerda ko'rmay kelyaptilar. Insonga bo'lgan ishonchlari hali bordi odamlarda aka, to'g'risi. Hech kimga ishonchi qolmagan insonlar hech qayerga hech narsaga ishonmaydilar-da, otajon. Ular og'zi kuygan qatiqni puflab ichadi dedi-ku. Aldanib, ishonchli joy yo'qligini bilganlari uchun ko'p odamlar. Boshqa joylarda ko'p qidirishadi, bozorlarga tushadi, qanaqadir yana firmalarga boradilar-da, oxirida bizlarga kelishadi aka. To'g'risi-da, oxiri shu yerda tanladik, Rahmonjon, grafik olib ketuvdik. Mana aka yana keldik oldingizga deb turib kelaydiganlar juda ko'p aka. Rahmat, Rossiyadan turib, bizga ishonib turib, Erkin akamni olib kelib turibsiz. Sizga mingdan ming rahmat. Sizga tarbiya bergan ota-onangizga rahmat aka. Hali yurtdoshlarimizda ishonchi qochmaganda bor-da hali aka. To'g'ri emasmi? Sizga ham rahmat shunaqa sharoitlarni yaratib berib xalq oldida. Katta. Yo'q. Ish davrida bolalarimiz lishniy pul so'rashmadimi sizlardan? Yo'q, yetdilar-ku. Boshqa narsaga to'lov qilishingiz kerak yo nimagadir puliz yetmay qoldi degan gaplar bo'lmadimi Erkin aka? Yo'q, yo'q. Unaqa bo'lgan yo'q-a? Bo'lmasam, mana avtomashinamiz ko'yningizga yoqdimi? Ha, o'z kelgandan ko'rib otam o'zi xohladi. Iloyim, Erkin aka, yaxshi kunlarga mining, to'ylarga mining, tabriklaymiz. Mana haqiqatdan o'zi 5-6 kundan keyin, 1 haftadan keyin tug'ilgan kuningiz ekan. Mana har bir insonga shunday farzandlar voyaga yetkazib, farzandlaridan mana shunday sovg'alarni olish nasib qilsin iloyim, Erkin aka. Har yili tug'ilgan kuningizga farzandlaringiz mana shunday avtomashinalar sovg'a qilsin iloyim. Hammamizga shunday nasib qilsin. Bizni ham farzandlarimiz nima deydi? Bizni ana pulimiz oshib-toshib ketsa ham, bunday avtomashinalar sovg'a qilsa baribir ko'ningiz boshqacha bo'ladi-da aka. Farzandlardan baraka topgani shunaqa bo'ladi, otajon. Endi Erkin aka bir so'zingiz bo'lsa, bir ikki og'iz so'zingizni aytsangiz, o'zingiz ham bir fikringizni yurtdoshlarimizga ochiq fikr, ko'ningizda nima qanday gapingiz bo'lsa. Aytaveringlar, otajon, bemalol. Aytaver. 7:09 da kelgandik. 7:00 da hamma ishlarimiz bitib, mashinani minib chiqib ketyapmiz. Hammangizga rahmat katta. Xodimlarga hech nima qilmadi, ishlarimizni bitib, bitkazdi. Hammaga shunaqa mashinalar beraversin. Hammalarning o'g'illari tabriklayversin. Aytganingiz kesin. Tabriklaymiz sizni, otajon. Tabriklaymiz. Aziz yurtdoshlar, mana shu aytib turgan so'zlarimiz haqiqatdan samimiy va shu avtomashinani mana shu Erkin akamizning nomiga barcha hujjatlari bilan bitkazib berdik. Mana bunda pasportlari va tug'ilgan yillari, mana bunda nomiga o'tganligi haqida texpasportlari. Erkin aka, bo'lmasa mana farzandlaringiz nomidan, oilangiz nomidan sizni mana texpasport pasportingiz bilan sizni tabriklaymiz. Ilohim yaxshi kunlarga mining, to'ylarga mining. Takıda şamol ötübü yürsün İlohim. Bana akamızdan avtomashina aldılar. Siz yolunuzda kurgunlaştık durganda. Doğru mu ake? Ne yaptım ake? Yürüyün. Nima dedi? Reklama oddi, soddaça. Nima dedi? Kuyunizdaki gaplarda ayıp durgan vaktinizde bari bir boşlu insanlarım yolunuzda bursa kursan bulamaz da ki. Doğrusu. Sizge hem rahmat. Hazır akamda hem hazır olayıp getirken, op getirken maşını gibi video kılamız da ki. Otacan razı bulayım. Yetinaka, yo'q demadingiz. Iloyim, 21 martda musulmonlarimiz bayramida 2 umra safari va 1 Damas avtomashinasi va 20 ortiq bitta va texnikalarni chin ko'ngildan sovg'a qilib qo'yibman o'zim. 21 martda bo'lib o'tadi aka. Agar kelsalaringiz juda ham xursand bo'lardik. Iloyim, o'shanda yutuqlar sizlarga ham nasib qilishini tilakdoshimiz. Allohdan so'rab qolamiz aka. Xudo xohlasa. Aytib bo'lmaydi Damas chiqib qolsa, ota. Yur o'g'lim Damasni ham olib kelaylik deb qolsalar, to'g'ri emasmi aka? Rozi bo'lingizlar otajon. Aziz yurtdoshlar, Lider Auto City bilan birga qolingizlar va like bosib qo'yishni unutmaysizlar.